Diqqat xalq, tezkor xabar. 2 avgust yakshanba kuni O'zbekistonda anomal issiq ob-havoning eng yuqori nuqtasi saqlanib qoladi. Respublika bo'ylab havo kam bulutli va mutlaqo quruq bo'ladi. O'zgidromet ma'lumotlariga ko'ra, ertangi kunduzgi harorat ko'rsatkichlari quyidagicha. Hududlar bo'yicha kunduzgi harorat. Toshkent shahri va markaziy viloyatlar kunduzi havo harorati +38 +41 darajagacha qiziydi. Kechasi biroz saqlanib, +23 +26 atrofida bo'ladi. Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo va Surxondaryo eng yuqori jazirama +42 +43, cho'l zonalarida ayrim joylarda +45 darajagacha yetadi. Farg'ona vodiysi jazirama issiq davom etadi, harorat +39 +41 darajagacha ko'tariladi. Qoraqalpog'iston va Xorazm shimol, shimoliy hududlarga asta-sekin salqin havo oqimi yaqinlashishi hisobiga harorat pasayadi. +35 +38 daraja atrofida bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shulardan iborat edi. O'zingiz o'zgalar hayotiga befarq bo'lmang. Xayr, salom.